5 ay davomida 2960 ta yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Bunda 770 ta fuqaramiz halok bo'ldi. To'g'ri, o'lim holati ko'p bo'lyapti. Buni oldini olishimiz kerak. Hammamizga o'sha aholimizning hayoti birinchi navbatda, lekin Vazirlar Mahkamasining bu tasdiqlangan nizomi, qarori bilan tasdiqlangan nizomiga amal qilmaslik degan xulosaga olib kelmaydi-da bu narsa. Hozir bizda o'rganishimizda har bitta o'sha holat asoslantirilgan, o'sha nizom talablarida ko'rsatilgan yo'nalishlar bo'yicha biz asoslantirib berganmiz. Mana birgina o'sha saf bo'limini dislokatsiyasi bo'ladigan bo'lsa, siz hozir aytayapsizki, biz elektronga o'tdik. Elektron hozir ularda bor, biz ko'rib turamiz kim qayerda turganligini. To'g'ri bilasiz, lekin bu o'sha nizom talabida ko'rsatib qo'yibdiki, o'sha saf bo'limini kunlik dislokatsiyasi uni qo'lda bo'lish kerakligi. O'sha xodimlar endi to'g'risini aytamiz, achinarli bo'lsa ham, o'sha saf bo'limining dislokatsiyasi haqiqatdan bo'lish kerakligi to'g'risida ularning xabardorligi yo'q. Endi dislokatsiya masalasi, siz 975 sonli qaror juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Bu yerda bandma-band belgilab berilgan. Men qo'mitamiz raislari ham ta'kidlab o'tdilar, shu siz taqdim etgan ma'lumotnomalarni bizlarga taqdim etsangiz, bu masalalarni qaytadan o'rganib chiqib, o'sha kamchiliklar bo'lgan xodimlarga nisbatan yo'l qo'ygan kamchiliklar bo'yicha biz o'rganib chiqib, tegishli xulosalar qilamiz, xizmat tekshiruvi o'tkazamiz zarur bo'lsa.